Auzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Burun ichi, ya'ni pazuhalarga bo'ladigan hozirgi holatlar de ta'sirlari xususida ko'zim to'xtab o'tib ketamiz. Xo'sh. Havo almashishlik, ya'ni fasldan faslga o'tishlik holatlarida pazuhalarda albatta o'zgarish bo'ladi. Endi bu qanday o'zgarish deyiladigan bo'lsa, inson odam organizmi faslga moslashish uchun o'zidan vaksina, ya'ni o'shinga sovuqqa chidamlilik darajasini yuqori bo'lgan o'zidan hisobda bir quvvat vaksina ishlab chiqaradi. Bu jarayonda, ya'ni sovuqqa chidamlilik. Bunda albatta 2 kun 3 kungacha burunlarda suyulish holatlari bo'lib turadi. 2 kun 3 kungacha. 2 kun 3 kungacha bo'ladi, xolos. 3 kungacha. Buni nima deymiz? Tumov, gripp, shunaqa deb qo'yamiz. O'zi bu organizm kurashyapti. Endi sog'lom organizm bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu holatlar bo'lmasdan ham o'tib ketadi. Organizm quvvat juda yaxshi bo'ladigan bo'lsa, burunda suyulish holatlari bo'lmasdan faslga moslashib ketaveradi. Organizm salomatlik qo'rg'onlari butun organizm chiroyli holatda, normativ holatda ishlayotgan bo'lsa, qon, asab tizimalari, biror bir organizm o'zini, ya'ni quvvat ishlab chiqarib, faslga moslash, ya'ni o'zini doimiy ravishda olib yurishlikdan tashqariga quvvatini sarf qilmayotgan bo'lsa, ya'ni tashqariga deganimiz biror bir kasalliklarga sarf qilmayotgan bo'lsa, u organizmda bu tumov puchqo degan narsa bo'lmasdan o'tib ketaveradi. Bemalol faslga kirib ketaveradi. Endi nurlanishdagi qanaqa bo'ladi? Nurlanishdagini ham farqlab beramiz. Nurlanishda shunday holat bo'ladiki, nurlanishda shunday holat bo'ladiki, qarasiz, burunda bir suyulganga o'xshagan holatlar bo'ladi, burun unaqangicha suyulib ketmaydi. Suv oqib ketadi, burunda alohida bunday suv oqqandek bo'ladi-yu, burunda o'zi ko'proq orqa tomon, masalan, ichkariga tortsa burunda ichkari tomonga ketadi, tashqariga tashlaydigan bo'lsa tashqariga ketadi. U yopishqoq holatda bo'lib qolmaydi. Bu shu nurlanishdikidan. Bu narsa kecha davomiy bo'ladi. O'zi gaymarit deymiz. Gaymarit o'zi qanaqa bo'ladi? Oq yopishqoq bo'ladi. O'zidan suvi nima bo'lib ketgandan keyin, ketib qolingandan keyin, ya'ni pazuhaga tushgandan keyin suv ketilinadi. O'zi qotib pazuhalarda yopishqoq holatlari bo'ladi. O'zi oq bo'ladi. Ali asalda o'tkiziladi deymiz. O'shanda biror bir ishga bunday churadigani, churiladigan bo'lsa haligini ichidagi ipga o'xshagan, yo oppoq, boshqacha narsa tushadi. O'sha o'zi xuddi asha g'aymalik hisoblanadi. Endi nurlanishda ham xuddi shunga o'xshagan holatlar shakllanib qoladi. Endi koronavirusni mana birinchi alomatlarida shunday holat bo'lardiki, ya'ni haqiqiy koronavirusni nurlanish emas, o'zini haqiqiy nimasi bir tarqalgan o'sha insonlarda o'zini ko'rsatgan bir paytlarda shunday holat bo'lganki, unda fasl almasmasidan qat'iy nazar burunda o'zgarishlar, burunda boshqacha holatlar, ya'ni qip-qizil holatlarda bo'lardi, burun suvda ketadi, istima holatlari namoyon bo'ladi. Bu narsalarda biz o'tgan yilgi holat birinchi holatlarida bu narsalarni biz tajribalardan o'tkizdik, insonlarda holatlar kuzatuv, albatta buni vojib sunnatlar bilan bartaraf qilindi. Bu narsa tez bartaraf bo'ladi. Endi nurlanishdagi bo'ladigan bo'lsa, bu tez bartaraf bo'lmaydi. Bunga vaqtimiz, holatlar juda ko'proq ketib qoladi. Endi o'zi aslida uchala holatida ham biz burunga
har xil narsalardan foydalanish emas, asaldan foydalanib, Xudo xohlasa, bu narsalarni bartaraf qilishligimiz mumkin. Asal. Asalni o'z holatida o'tkazishligimiz. O'z holatida o'tkazishligimiz shunday holat bo'ladiki, ichki pazuhadagi hamma shamollashlarni ovoradi, olda olinadi. Endi ko'p holatda gaymarit o'zi nimadan kelib chiqadi? Sasta miya shikasti. Miya shikasti o'sha tizimaga berib turdi, gaymar bo'shlig'iga berib turdi. 100 tomonida sog'liq holati, ichkari tomonida, pazuha tomonida muzli holat. Ushlamasdan tashlab qo'yib aytamizmi, oyoqlari, dimaklari muzli turar ekansa, ham muzli turadi. Insonda pazuha holatida shuddi shunday holatlar bo'ladi, keyin yopishib qoladi. Aytganimizdek, haligi burun bezidan ajralgan so'lak suv ketib turib yopishib qoladi. Yopishib qoladi, buni gaymari deb qo'yiladi. Endi to'g'ri gaymor bo'shlig'ini mutlaq egallab oladi. Ya bir tomonlama, ikki tomonlama, yo peshanalar bilan hamma uch tomonlama. Kim bu narsa qaysi tomonida sovuqlik darajasi ko'p bo'lsa, o'sha ash tomonlamasi ko'proq takrorlanaveradi. Endi u narsani yo'qotish, bartaraf qilish uslubi arqa miya shikasti ketadigan bo'lsa, gaymaritdan Xudo xohlasa qutulinadi. Endi nurlanishga ham, gaymaritga ham oddiy. Endi hozir u narsalar yo'q, koronavirusda aligi burun suyilishlar. Yo, fasl almashishga ham yoki ishlatiladigan holatlarimiz asal. Asalning o'zi u yerdagi holatlardagi shamollashta oladi. Endi asal bilan limon. Asal bilan limon da suvini o'tkazishlik, uni qanaqa bo'ladi deyladigan bo'lsa, xo'sh, ichadigan asalimizga nisbatan ozgina shirasi ko'proq bo'ladi, asalicha ko'proq bo'lib turib, limonni suvdan tomiziladi. Yo bo'lsa limondan palla qilib ezib sop qo'yib, pishirgandan keyin suvini siqiladi ichiga. Asha Xudo xohlasa chiroyli holatda burunni o'tkizsa yaroqli bo'ladi. Endi limonni suv bilan o'tkazishlik nima bo'ladi desa, shunday holatki, o'tta limondagi holat u kuchli achitiq bo'lganligi uchun burundagi shamollashlarni tezda bartaraf qiladi, keyin pazuhalarga yopishib qolingan hozirgi nimalarni, burun bezidan ajralgan so'raklarni, chiroyli holatlarni ajratib tashqariga chiqarib yuboradi. Shuning uchun asal bilan limonni ham ko'proq tavsiya qilamizki, pazuhalardan o'tkizib, hozirgi aytganimizdek, fasldan o'tib, faslga moslashlikka, yo bo'lmasam fasldan moslashib, fasllarga moslashlikka, yo bo'lmasam nurlanishli holatlar, yo bo'lmasam miya sistemasidan berib, hozirgi aytganimizdek gaymarit holatlari vujudga kelishligi. Bu holatlarda mosha asal o'tkazishni tavsiya qilamiz. Endi o'tkazish holatlari. Asalni o'zi boshida bir 3 kun o'tkazilgani maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyin bir 8 kun. Ya'ni yuqorida 21 kunchaki gercha ketaveradi. Limon asal 3 mahal. Hech bo'lmasa 3 mahal miqdorida burundan o'tkazib turiladigan bo'lsa, Xudo xohlasa bu narsalar tezda bartaraf bo'ladi. Endi o'tkazganda o'ng tomonga pichoq yotinlar 1-2 daqiqa, chap tomonga, tepa tomonga. Burunda yumvagan holat yotiladigan bo'lsa, shunday burunda shunday qinchib olinadi, masalan tashqariga nafas olib turishlik, masalan kudib turishlik yoki kudib turishlik, bu narsa ichkariga ketib qolish yo'lini bekitib turadi. Pazuhada picha o'zining vazifasini bajarib oladi. Bundan keyin bunday holatlar bilan davolanadigan bo'lsa, Xudo xohlasa asoratsiz holatlarda inshaalloh yaxshi bo'lib ketiladi. Tushuntirildimi? Endi undan tashqari yuz qism, ko'z qism, quloqda arqa, tomoq qismlar bilan tashqi sistemaga yotish holatlarida asal qo'yib turilgani Xudo xohlasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushuntirildimi?
Shun bilan masal faslga kirib olishlik, faslga moslashlik, yo nurlanish holatlarida burun sistemasida bunday yoshcha buzilish bo'ladi. Savollari bormi? Bormi savollar? Yaxshi, bo'lmasa assalomu alaykum va rahmat.